Assalomu alaykum PUBG ni mazza qilib o'ynaydigan Game Fanatkanning sevimli obunachilari. Bugungi videomizda Royal Pass M13-chi sezonning yangi skinlari, ya'ni bizga nima qanday sovg'alar tayyorlab qo'ygan PUBG hamda video davomida shularni ko'rib o'tamiz. Biz videomizni boshladik. Mana biz PUBG Mobile beta versiyasini ochib oldik hamda Royal Pass skinlarini ko'rishda davom etamiz. Mana birinchi levelda mana shunday kiyimga skin taqdim etar ekan hamda minion tor qurolga ajoyib bo'lgan skinni taqdim etarkan, ko'rinishdan juda qiziqarli, chiroyli. Mana 5-levelda esa shunday shapka taqdim etarkan, bu ham kiyimga mos tushib, ancha chiroyli. Mana 10-levelda esa o'sha kaska taqdim etilgan, bu ham anchagina chiroyli, ko'rinishdan chiroyli ekan, kiyimga ham anchagina mos tushar ekan. Mana 15-levelda bepul bizga emotsiya taqdim etarkan, mana shunday 50 pasni ochsak, mana shunday avatar kasini ham taqdim etarkan. Mana sumkani orqasiga osib qo'yadigan, to'g'risi nomini bilmayman, aniq nomini. Bunda sal chiroyliroq ekan u, lekin bu nimaligini salgina tushunmayroq turibman. Barakni ko'rinishini ifodalab beryaptimi? Kommentariyada yozib qoldiramiz, nima ifodalab berilayotganini. Mana hamda yana o'sha samolyotga skin berar ekan. Bu safar ham tekinga mana shu parashutni olishimiz mumkin ekan. Chiroyli emas u, lekin nima qilamiz, majburmiz shuni olishga. Mana shunday Dimga skin ham berar ekan, xuddi lobiyaga o'xshar ekan. 23-levelda maska taqdim etar ekan, o'sha golf o'ynaydiganmi, shuni eslatib yuboradi. 25-levelda esa shunga mos tarzda kiyim taqdim etar ekan. Mana golf o'yinchisi bo'ldi qoldi, lekin golf o'yinchilari bunday kiyinmas edi. Hamda mana shunday emotsiya taqdim etar ekan, qarang emotsiyani yaxshilab tomosha qilganimizda nima qilayotganini baribir tushunmadim. 35-levelda esa tekinga MK47 qurolga skin berar ekan, ko'rinishdan juda ajoyib ko'rinyapti. 40-levelda esa mana shunday M762 qurolga haqiqatda chiroyli, qarang ko'rinishini qarang, vashi zo'r skin berar ekan, menga juda yoqdi. Mana shu uchun ham olaman shekilli. Royal Pass M13 qachon keladi degan o'yinchilarimizga M13 Royal Passimiz 18 iyul kuni soat 7:00 da o'yinga qo'shiladi. Hamda 50-levelda mana shunday legendarni kostyumni olishimiz mumkin bo'lar ekan. Kostyumni bilmadim, lekin tepasi boshiga kiyadigan maskasi jamunchalik chiroyli emas ekan. Hamda Royal Pass yashigidagi avvalgi sezonlarni kelgan, ko'pgina sezonlarni skinlari qaytib kelgan. Hamda mana bu o'zingiz kuzatishingiz mumkin, biroq bitta-bitta tahlil qilib o'tirmayman, chunki video anchagina zerikarli bo'lib qolishi mumkin. Ko'pchilik uchun qiziq, ko'pchilik lekin buni ochmaydi. Ya'ni RP pointlar, RP ortib olgan RPga drop nitsa uchirib tushirib olishimiz mumkin. Bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, shu videomizga bitta like bosib qo'yishni unutmang. PUBG Mobile haqidagi videolarimizni yana ko'rishni istasangiz, hamda kelgusi videolarimizni ham ko'rishni istasangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang. Chunki YouTube keyingi videomizni obuna bo'lsangiz, albatta sizga xabardor qiladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, chao.